Top 3 ta GTAga o'xshagan telefon o'yinlari. Like bosib obuna bo'ling, boshladik. 3-o'rinda Dude Fight Wars o'yini. GTA uslubidagi juda ham qiziqarli o'yin. Bu o'yinni siz onlayn va offlayn tarzda o'ynashingiz mumkin. O'yinda har xil ishlarni qilishingiz, o'yin kulgu qilishingiz, mashinalar sotib olishingiz mumkin. O'yin juda ham qiziqarli. Ikkinchi o'rinda Gangster Vegas o'yini. Bu o'yinning grafikasi ham juda zo'r. Bu o'yinda har xil mashinalarni minishingiz, odamlar bilan urushishingiz mumkin, har xil o'yin kulgu qilishingiz mumkin va politsiya bilan ham jang qilishingiz mumkin. O'yin juda ham qiziqarli va offlayn tarzda o'ynaladi. Va birinchi o'rinda Madaut 2 o'yini. Bu o'yinda juda ham katta xarita va 100 dan oshiq mashinalar bor. Eng qiziq tarafi, bu o'yin ham onlayn, ham offlayn o'ynashingiz va bemalol do'stlaringiz bilan ulab ham o'ynashingiz mumkin. Ushbu barcha o'yinlarni mana bu Telegram bot orqali yuklab olishingiz mumkin.